Assalomu alaykum, mani mehribon jonlarim. Mirobod reysovi filialimda qabulim tugadi. Soat ravno 2:00 bo'pti. Yetib borishimga 5 daqiqa qoldi. Sergelida bugun qabulim. Bugun soat 7 gacha Sergelida bo'laman, lekin qizlar joy yo'q. Iltimos, telefon qilib o'chirtsiz, jivoy o'chirt bilan kiraman deyotgan onajonlarim. Ertaga Xushbekiga kelinglar. Betta joy qolmadi, ham 7 gacha yozishgan. Hozir risvini o'zida 50 tadan oshib ola ko'rdim. To'g'risi o'zim ham charchab qolman. Bahor bo'lganiga o'zingizlar ham ko'rvasizlar qancha dori ichyapman, charchab qolman. Ertaga iltimos Xushbeki filialimga soat 1 gacha yozilsanglar, hammalar farzandlaringizni ko'rib beraman. Kuningiz xayrli o'tsin.